Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lish uchun podpisatsiya va bir dona like tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda bolalar orasida koronavirusga chalinish holatlari ortib bormoqda. Bu haqda Zangiota 1-son yuqumli kasalliklar shifoxonasi direktori Anvar Husanov ma'lum qildi. Unga ko'ra, ayni kunda Zangiota 1-son yuqumli kasalliklar shifoxonasiga kuniga o'rtacha 25 nafar o'g'il-qiz yotqizilyapti. Ular asosan keng tarqalgan delta shtammi bilan kasallanyapti. Anvar Husanovning ta'kidlashicha, hozirgi kunda poytaxt va Toshkent viloyatida koronavirusga chalingan bemorlar faqat Zangiota 1-son va 2-son yuqumli kasalliklar shifoxonalarida qabul qilinyapti. Qayd etilishicha, jami bemorlarning 77% o'ta og'ir, 20% og'ir, 3% esa o'ta og'ir holatda. Ayni paytda Bruzellik 3 nafar bemor jonlantirish bo'limida davolanyapti. Kuniga o'rta hisobda 100 Bruzellik nafar bemor qabul qilinib, ularning 7-10 kun davomida salomatligini tiklash choralari ko'rilyapti.